Assalomu alaykum. Bugun logopedik texnologiya fanidan video darsimiz dizartriya va rinalaliyada tovush talaffuzini korreksiyalash texnologiyalari. Reja dizartriyada tovush talaffuzini korreksiyalash yo'nalishlari, dizartriya uchun qo'llaniladigan asosiy texnologiyalar, rinalaliyada tovush talaffuzini korreksiyalash yo'nalishlari, rinalaliya uchun qo'llaniladigan asosiy texnologiyalar. Birinchisi, dizartriya bu nutq apparatini boshqaradigan markaziy yoki periferik nerv tizimini shikastlanganda yuzaga keladigan tovush talaffuzi, ovoz, nafas va artikulyatsiya buzilishidir. Bunda asosiy sabab mushaklarning zaifligi, ularning sekin va noaniq ishlashi, koordinatsiya buzilishi hisoblanadi. Ya'ni bola qanday tovushni aytishni biladi, lekin nutq organlari til, lab, jag', yumshoq tanglay bu topshiriqni to'g'ri bajara olmaydi. Dizartriya ko'pincha miya falaji, perinatal ensefalopatiyalarda miya yarim sharlarining shikastlanishlari, o'tkir yoki surunkali nevrologik kasalliklar oqibatida rivojlanadi. Dizartriya quyidagi belgilar bilan namoyon bo'ladi. Lablar sust harakat qiladi, qisqa vaqtga cho'ziladi va tebranadi. Tilning yuqori ko'tarilishi qiyin, yon harakatlar cheklangan, tovushlar xiralashadi, so'riladi, artikulyatsiya aniq emas bo'ladi. Nutq sekin, ba'zi juda tez, notekis yoki bo'lak-bo'lak bo'ladi. Ovoz esa juda past, xira, ba'zida esa juda baland yoki titroq bo'ladi. Nutq nafasini ushlab turish qiyin. Bola uzoq vaqt gapni bir nafasda ayta olmaydi. Dizartriyaning darajalari ham turlicha bo'ladi. Eng yengil shaklida faqat ayrim tovushlar buziladi. O'rtacha shaklida artikulyatsiya va ovoz sezilarli darajada buziladi, og'ir shaklida nutq deyarli tushunarsiz bo'ladi. Rinalaliya bu ovozning burun rezonansini noto'g'ri bo'lishi natijasida nutqning manqallanib eshitilishi bilan kechadigan buzilishdir. Rinalaliyada tovushlar burun orqali ortiqcha chiqib ketadi yoki aksincha burun bo'shlig'iga havo yetib bormaydi, natijada nutq g'alati, manqallanib yoki burun orqali eshitiladi. Rinalaliya asosan yumshoq tanglay yoki qattiq tanglaydagi anatomik nuqsonlar, tug'ma yoriqlar, lab va tanglay yorig'i, yumshoq tanglayning sust harakati, o'tkazuvchi yo'llarning to'rayishi sababli yuzaga keladi. Ba'zi jarrohlikdan keyingi davrda ham yuzaga kelishi mumkin. Rinalaliya ikki asosiy ko'rinishda bo'ladi. Giperrinalaliya, ovoz manqal burun orqali ovoz kuchayadi, havo burundan ortiqcha chiqadi, p, b, m, s, k kabi ko'plab tovushlar buziladi. Dizartriyada tovush talaffuzini korreksiyalash yo'nalishlari, dizartriyada talaffuzni buzilishi nutq apparatini boshqaruvchi mushaklar sust ishlashi bilan bog'liq bo'ladi. Shuning uchun korreksiyaning bosh yo'nalishlari mushaklarning faollashtirish, artikulyatsiya harakatlarining aniqroq qilish, nutq nafasini tartibga solish va tovushni toza chiqarishni o'rgatishga qaratiladi. Avval mushaklarni harakatga keltirish, keyin tovushni aniq shakllantirish, undan keyin esa nutqqa kiritish ustida ishlanadi. Dizartriya uchun qo'llaniladigan asosiy texnologiyalar. Dizartriyada ko'proq artikulyatsiya gimnastika qo'llaniladi. Labni cho'zish, tilni yuqoriga ko'tarish, yon tomonga harakatlantirish, jag'ni boshqarish kabi mashqlar. Nutq nafasni to'g'rilash ham muhim. Bola havoni nazoratli chiqarishni o'rganadi, masalan, sham yoki qog'ozni puflash. Ovozni chiqarish texnikalari ham qo'llaniladi. Past ohangda uzoq a ovozlari rezonansni topishga qaratilgan mashqlar hisoblanadi. Tovushlarni qo'yish jarayoni asta-sekin boradi. Avval tovushning pozasini shakllantirish, keyin esa bo'g'inlarda, so'zlarda, gaplarda mustahkamlashdan iborat bo'ladi. Rinalaliyada tovush talaffuzini korreksiyalash yo'nalishlari. Rinalaliyada asosiy muammo ovozning burun orqali noto'g'ri chiqishi bo'ladi. Shuning uchun yo'nalishlar ham rezonansni to'g'irlash, ularni farqlashdan iborat bo'ladi. Ko'p hollarda burundan chiqadigan havoni kamaytirish, og'iz rezonansini kuchaytirish ustida ishlanadi. Shuningdek, tovushlarning aniq chiqishi uchun artikulyatsiya apparatini mustahkamlash ham talab etiladi. Rinalaliya uchun qo'llaniladigan asosiy texnologiyalar. Rinalaliyada havo oqimini boshqarish mashqlari keng qo'llaniladi. Burunni qisib nafas chiqarish, qog'ozni og'iz bilan uchirish, shamni puflash kabi mashqlar olib boriladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, dizartriya va rinalaliya nutqning buzilishi va shakllanishiga sezilarli ta'sir ko'rsatadigan murakkab logopedik buzilishlardir.
Dizartriyada asosiy muammo nutq apparati mushaklarning innervatsiyasi buzilishi natijasida artikulyatsiya, nafas, ovozning aniq boshqarilmasligi, rinalaliyada esa ovozning rezonansi tizimi buzilishi burun og'iz bo'shlig'i o'rtasidagi nomutanosiblikdir. Har ikki holatda bolaning tovush talaffuzi, nutqning silliqligi, tembri va eshitilish sifatida jiddiy o'zgarishlar kuzatiladi. Bu buzilishlarning samarali korreksiyasi kompleks yondashuvni talab qiladi. Dizartriyada davolash jismoniy tarbiya, umumiy davolash, dori-darmonlar bilan davolash, fizioterapiya kabi davolash komplekslarda olib boriladi. Rinalaliyada ham operatsiyadan oldin, operatsiyadan keyingi davrlarda o'sha logopedik mashg'ulotlarni olib borish muhim hisoblanadi.